Bugun qiziq bir mavzuni sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchiman. Tasavvur qiling, siz uy qidirmoqdasiz, ammo birining uyi yoqsa, narxi yoqmayapti. Yana birining narxi yoqsa, uy yoqmayapti. Va o'zingiz topa olmagandan so'ng, yoningizdan pul sarflab bo'lsa-da, makler xizmatiga murojaat qilasiz. Aytaylik, sizga makler tavsiya qilgan uy yoqdi va narxi ham qulay. Siz qonunan barcha hujjat va notarius kadastr xizmatlaridan tortib barcha hujjatlargacha to'g'riligini tekshirib oldingiz va o'zingiz yoborsam yaqinlaringiz nomiga o'tkazib berdingiz va bu uyda oilangiz bilan rohat farovonlikda yashab kelmoqdasiz. Hammasi yaxshi, to'g'rimi? Ammo oradan 3-4 yil vaqt o'tgach eshik taqilamoqda va borsangiz majburiy ijro byurosi xodimlari kelib, sizning uyingiz musodara qilinadi debdi. Siz shokka tushdingiz, to'g'rimi? Bunga birinchi instansiya sudlari tomonidan ham e'tibor berilmasdan 2022 yil davlat daromadiga, ya'ni yetkazilgan zararga o'tsin deb mazkur fuqaroning uyi o'tib ketgan. Buning natijasida oradan 1 yil o'tgandan keyin majburiy ijro buyrug'i xodimlari Qibray tumani kelib, mazkur uy hukmga asosan davlat daromadiga qaratilishi lozim degan ijro ishi yuritish to'g'risidagi qo'zg'atish qarorini bergan. 2023 yil aprel oyi. Bahrom va Guli nomida bo'lgan va uning mulk huquqi asosida tegishli bo'lgan Toshkent viloyati Qibray tumani Limonzor 1-B ko'cha 7-uyga MIB xodimlari kelib, bu uyga nisbatan musodara borligini va Ahmedjonov ismli shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bilan bog'liq holati mavjudligini ma'lum qilishadi. Agarchan jinoyat protsessual kodeksining 415-moddasi (1) qismida tergov tomonidan qilingan xato kamchiliklar sud tomonidan to'g'rilanib ketishi e'tibordan chetda qolib, apellyatsiya shikoyatimiz qanoatlantirishdan rad etildi. Ya'ni fuqaroviy da'vogar deb tergov organida topilmagan, jinoyatchiga umuman daxli bo'lmagan shaxsning ko'chmas mulki, konstitutsiyaviy mulk huquqi daxlsizligi buzilgan holatda hozirgi kungacha mana 1 yil bo'ldiki sarson bo'lib yuribmiz. O'zingiz eshitdingiz. Masala qay darajada jiddiyligini. Endi o'zingiz o'ylang. Ona shu ish bilan yillar davomida sarson bo'lib kelmoqda. Beshta sudlar bo'ldi. Ahmadjonov ham kelib, men roziman. Nima qilsanglar qilinglar, bu odam bilan ishim yo'q, meni tanimayman men. Desa ham sud yaxshi natija qilmadi lekin. Mana bugun sudga chaqirishdi. Qanaqadir sudga kelmabdi, o'shanga sud qoldirildi. Bu borada prezident o'zlariga ham onlayn murojaat qilgan edik, lekin baribir ular sud organlariga qaytarib tushirishdi. Endi yana bitta gap eshitdim, sudga ham misol hamma mahalladagilar qo'l qo'yib, haqiqatdan tushunishdi. Borganmiz-da, sudga borganmiz-da, chiqarib yuborishgan, o'zlari ham guvoh. Sud chiqib turinglar, bular bilan o'zimiz gaplashamiz deb bizni chiqarib yubordi. Adolatsiz hukm chiqarilishidan tashqari apellyatsiya instansiyasi ajrimida Bahrom va mulkiga taalluqli qismini o'zgarishsiz qoldirishi konstitutsion va qonuniy huquqlarni poymol qilinayotganini ko'rishimiz mumkin. Shunday ekan, effektivda holatlar rivojini kuzatishda davom eting. Sizlar bilan yaqin vaqt ichida Davron Xolboyev bo'ldi. Ushbu mavzuga yana bir bor qaytamiz. Xayr, salomat. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun qiziq bir mavzuni sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchiman. Shunday ekan, boshlashdan oldin bir choynak achchiq choyini damlab, qurilmangizga yaqinroq kelib oling. Unda biz boshladik. Tasavvur qiling, siz uy qidirmoqdasiz, ammo birining uyi yoqsa, narxi yoqmayapti. Yana birining narxi yoqsa, uy yoqmayapti. Ancha sarson bo'lasiz. Va o'zingiz topa olmagandan so'ng yoningizdan pul sarflab bo'lsa-da makler xizmatiga murojaat qilasiz. Shundan so'ng sizga takliflar beradi, siz tanlaysiz, borasiz, ko'rasiz va yoqsa olasiz. Aytaylik, sizga makler tavsiya qilgan uy yoqdi va narxi ham qulay. Siz
qonunan barcha hujjat va notarius kadastr xizmatlaridan tortib barcha hujjatlargacha to'g'riligini tekshirib oldingiz va o'zingiz yo bo'lmasam yaqinlaringiz nomiga o'tkazib berdingiz va bu yerda oilangiz bilan rohat farovonlikda yashab kelmoqdasiz. Hammasi yaxshi, to'g'rimi? Ammo oradan 3-4 yil vaqt o'tgach eshik taqillamoqda va bor bo'lsangiz majburiy ijro byurosi xodimlari kelib, sizning uyingiz musodara qilinadi demoqda. Siz shokka tushdingiz, to'g'rimi? Keling, endi to'liq qonunlik mavzuga o'tsak. 2023 yil aprel oyi. Bahrom va Guli nomida bo'lgan va uning mulk huquqi asosida tegishli bo'lgan Toshkent viloyati Qibray tumani Limonzor 1-Berk ko'cha 7-uyga MIB xodimlari kelib, bu uyga nisbatan musodara borligini va Ahmedjonov ismli shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bilan bog'liq holati mavjudligini ma'lum qilishadi. Bahrom va oila a'zolari sud va boshqa holatlar haqida umuman xabardor emasligini, Ahmedjonov ismli shaxsni esa umuman tanimasligini bildirishadi va gap nimada ekanligiga aniqlik kiritish maqsadida surishtirishni boshlaydi. Shundan so'ng jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudining sudlanuvchi Ahmedjonovga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida 23 dekabr 2022 yildagi hukmi keyinchalik jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi apellyatsiya instansiyasining 2023 yil 9 martdagi ajrimi chiqarilgan. Sudlarning chiqargan hujjatlariga ko'ra, go'yoki Bahrom va nomiga olingan mulk Ahmedjonov ismli fuqaroning sodir etgan jinoyatlaridan topgan pul mablag'lariga sotib olinganligi va fuqaro Ahmedjonov yetkazgan moddiy zararni undirish uchun Bahrom va oila a'zolari bilan birga yashab kelayotgan ushbu uyni tortib olish ko'rsatilgan. Vaholanki shu kungacha Bahrom va yoki o'g'lini bironta tergov va sud organlari chaqirib holatga oydinlik kiritmagan. Hozirda tergov va sudlarning hujjatlariga ko'ra Bahrom va mulkiy manfaatlariga jiddiy ziyon yetkazilmoqda. Adolatsiz hukm chiqarilishidan tashqari apellyatsiya instansiyasi ajrimida Bahrom va mulkiga taalluqli qismini o'zgarishsiz qoldirishi konstitutsion va qonuniy huquqlarni poymol qilinayotganini ko'rishimiz mumkin. Yuqoridagilarga asosan Bahrom va qonuniy asoslarda tegishli bo'lgan Toshkent viloyati Qibray tumani Limonzor 1-Berk ko'chasi 7-uyga qo'yilgan taqiqni yechishni va sud hukmining ushbu uyga nisbatan chiqargan qismini bekor qilinishini tegishli tashkilot va mutasaddilardan iltimos qilib kelmoqda. Shundan keyin Effektuzga murojaat qilishdi va joriy yilning 30-aprel sanasida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida yuqoridagi jiddiy holatlar ko'rib chiqilishi kerak edi. Ammo sudyalar tarkibida qatnashayotgan sudyaning biri oldingi sud protsessida ishtirok etganligi uchun boshqa sudya ishtirok etishi kerak ekanligi va boshqa sudya esa topilmayotganligini tushuntirdi. Sud qoldirildi. Suddan chiqqan advokat o'z so'zlarini va holatni yanada tushunarliroq tarzda aytib beradi. 2024 yil 30-aprel jinoyatchilari bo'yicha Toshkent shahar sudi binosining yonida turibmiz. Jinoyatchilari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudining 23 dekabr 2022 yildagi hukmiga ko'ra Ahmedjonov Akrom Ahadovich O'zbekiston Respublikasining 167 moddasi 3 qismi AV va boshqa moddalar bilan ayblangan. Mazkur jinoyat ishi doirasida himoyam ostidagi, ya'ni tergov organi tomonidan fuqaroviy da'vogar deb topilishi lozim bo'lsa-da, topilmasdan unga tegishli bo'lgan Qibray tumani Liminara mavzesidagi ko'chmas mulk xatlanib davlat daromadiga zarar yetkazish uchun qaratilgan. Lekin shunga qaramasdan tergov tomonidan bizani fuqaroviy da'vogar deb topilmagan, jinoyat ishi doirasida hatto guvoh qilib tariqasida ham so'roq qilinmagan, bunga birinchi instansiya sudlari tomonidan ham e'tibor berilmasdan 2022 yil davlat daromadiga, ya'ni yetkazilgan zararga
o'tsin deb mazkur fuqaroning uyi o'tib ketgan. Buning natijasida oradan 1 yil o'tgandan keyin majburiy ijro buyrug'i xodimlari Qibray tumani kelib, mazkur uy hukmga asosan davlat daromadiga qaratilishi lozim degan ijro ishi yuritish to'g'risidagi qo'zg'atish qarorini bergan. Himoyam ostidagi Bahromova o'z-o'zidan mazkur holatdan norozi bo'lib, Yakkasaroy tumani sudiga murojaat qilgan. Yakkasaroy tumani sudida mazkur ish ko'rilganligi, Toshkent shahriga murojaat qilishligi, hozirgi kunda Toshkent shahrida hammas kassatsiya instansiyasida ko'rilayotganligini vaj qilib turib, buning shikoyati qabul qilinmagan. Bundan tashqari himoya ostidagi Bahromova mazkur holatdan huquqiy bilimi bo'lmaganligi uchun to'g'ridan-to'g'ri kassatsiyaga murojaat qilganlar. Hozirgi kunda qonun o'zgarishi bo'lib, apellyatsiya instansiyalarida ishtirok etilmasa, to'g'ridan-to'g'ri kassatsiyaga murojaat qilish mumkin, lekin u davrda mazkur qonun bo'lmaganligi uchun kassatsiya instansiyasi tomonidan avval apellyatsiya instansiyasiga tushirib, keyinchalik kassatsiyaga murojaat qilish huquqi tushuntirilib, ajrim chiqarilib, ya'ni arizalari tugatilgan kassatsiya. Shundan so'ng himoya ostidagi Bahromova bilan biz Toshkent shahar apellyatsiya instansiyasiga muddatni tiklatib, apellyatsiya instansiyasida ko'rildi. Lekin mazkur apellyatsiya instansiyasida garchi jinoyat protsessual kodeksining 415-moddasi (1) qismida tergov tomonidan qilingan xato kamchiliklar sud tomonidan to'g'rilanib ketishi e'tibordan chetda qolib, apellyatsiya shikoyatimiz qanoatlantirishdan rad etildi. Ya'ni fuqaroviy da'vogar deb tergov organida topilmagan, jinoyatchiga umuman daxli bo'lmagan shaxsning ko'chmas mulki, konstitutsiyaviy mulk huquqi daxlsizligi buzilgan holatda hozirgi kungacha mana 1 yil bo'ldiki sarson bo'lib yuribmiz. Sarson bo'lishimizga birinchi sabablardan biz apellyatsiya instansiyasining qaroridan norozi bo'lib kassatsiyaga yozdik. Kassatsiya qonun o'zgarganligi tufayli deb taftish instansiyasiga tushirishdi. Taftish instansiyasiga biz shikoyat qildik. Jinoyat ishi hozirda o'rganilayotganligi vaj qilinib, 1 yil davomida mana shuncha sarson bo'lib yuribmiz. Lekin qayta-qayta yoshimiz natijasida bugun birinchi mana Toshkent shahar jinoyatchilari bo'yicha sudda taftish instansiyasi birinchi sud majlisida bo'lib o'tishi lozim edi, lekin ming afsuski sudyalar tarkibidan, ya'ni bizani jinoyatchimizda ishtirok etayotgan sudyalardan bittasi muqaddam apellyatsiya instansiyasida ishtirok etganligi uchun, ya'ni tarkibda qonunchiligimizda bitta sudya ko'rilgan ish boshqa sudya tomonidan ko'rilishi mumkin bo'lmaganligi sababli sud majlisi keyingi qoldirildi. Ko'ramiz, endi 2023 yilda yangi konstitutsiyamiz qabul qilindi, Oliy sudning plenumi qabul qilindi. Mazkur plenumga asosan sudlar tomonidan konstitutsiyani to'g'ridan-to'g'ri qo'llash haqida tushuntirishlar berildi. Taftish instansiyasidan umidimiz katta. Ko'ramiz, endi mulk huquqi daxlsizligi degan sudlar tomonidan ta'minlaydi degan umiddamiz. O'zingiz eshitdingiz. Masala qay darajada jiddiyligini. Endi o'zingiz o'ylang. Ona shu ish bilan yillar davomida sarson bo'lib kelmoqda. 2018 yil Limonzor 1 tibbiy 7 uyni sotib oldik xo'jayinim bilan. Lekin u avariyali ahvolda ekan, yaxshilab ta'mirladik. Ancha-muncha pul sarfladik. Yashab turgan joyimizni 2023 yil aprel oyida mingta odam kelib qoldi. Bu anaqa birovni Ahmadjon degan odam bor ekan, uni jinoyat ishi bo'yicha mana shu uyimizni olib qo'ymoqchi ekan. Shundan bir halovat yo'di. Davlatga musodara qilishmoq. Halovatim yo'q. Qayerga boray, kimga aytay? Prezidentga murojaat qildim. Sudyalar ham meni eshitishmayapti. Nechta sudlar bo'ldi? Ahmadjon ham kelib, men roziman. Nima qilsanglar qilinglar, bu odam bilan ishim yo'q, meni tanimayman men. Desa ham sud yaxshi natija qilmadi lekin. Mana bugun sudga chaqirishdi. Qanaqadir sudga kelmabdi, o'shanga sud qoldirildi. 2018 yilda mana shu uyga dekabr oyida ko'chib keldik. Undan 2-3 oy oldin sotib olgandik. Kelganimizda uyda ancha odam beri odam yashamaganligi sababli ancha joylar ta'mir talab bo'lib qolgan edi uy ichlari. Yoz oylarida ularni ancha ustalarga berib, tuzattirib, boshqatdan chiroyli qildirib,
shunga ko'chib keldik. Endi hozir mana taxminan 2 yildan buyon MIB idorasidan uyimizga organ xodimlari kelishi, bu uy butunlay boshqa odamlarga tegishliligi, pul orqasidan sotib olingan hovli ekanligini aytib bizni ogohlantirishdi. Mana endi 2 yildan buyon taxminan sud yurib, idora yurib, turli idoralarga, sud organlariga murojaat qildik. Lekin guvohlar mavjud bo'lsa ham, har xil isbot dalillar keltirilsa ham, guvohlar bizani foydamizga hamma narsani hal qilish kerakligini tushuntirib o'tishgan bo'lsa ham, guvohlik berishgan bo'lsa ham, bundan hozircha bir hech qanaqangi ijobiy hal qilinganini ko'rmadik. Bu borada prezident o'zlariga ham onlayn murojaat qilgan edik, lekin baribir ular sud organlariga qaytarib tushirishdi. Bundan sud organlari hal qilishi kerak bo'lgan masala ekanligini ta'kidlab kelishmoqda. Bu borada bundan tashqari xususiy va mustaqil tarzda ishlaydigan idoralarga, ombudsmanga murojaat qilgandik. Lekin baribir hammasi bu jinoyat javobgarlikka tortilgan shaxs tufayli sodir bo'layotganligini aytib, sudga murojaat qilishimiz kerakligini tushuntirishdi, sudga yo'naltirishdi. Lekin bu borada ortiqcha bir hozircha ijobiy javob olishga muvaffaq bo'lmadik. Shu sababli ham hozir mana uy egasi sifatida oyijonlar turli idora yuribdilar. Bundan biron-bir ijobiy natija olishdan to'g'risi o'zimiz ham hayron bo'lib turibmiz, biron-bir natija chiqarmagan deb. Chunki guvohlar bor holatida ham hammaga ochiq-oydin ko'rib turgan masala bo'lgan holatda ham sud tomonidan bu narsalar hech narsa inobatga olinmayapti. Bu qo'shnimiz 2017 yilda oxirida kelishgan bizga. Mahallaga kelib qo'shilishgan. Mana 6 yildan oshdi mana. Qo'shni bo'lib yashayapti bizda. Hozir bu yerda nima muammo bo'lyapti? Xabaringlar bormi? Bor, shu uyni olib qo'yish musodara qilib, sud orqali olib qo'yish. Shunga biz guvohlik beramiz, bu yerda bular shu nisomi, misojon sunna degani sotib olishgan. Biz guvoh biz endi. Shu endi yana bitta gap eshitdim. Sudga misol hamma mahalladagilar qo'l qo'yib, haqiqatdan borganmiz, sudga borganmiz edi, chiqarib yuborishgan, o'zlari ham guvoh. Sizlar chiqib turinglar, bular bilan o'zimiz gaplashamiz deb bizni chiqarib yubordi. O'zi uyi 5 kishi bo'lib borgan. Uyi eski egalarini tanishlarmi o'zi? Ha, sunna degan taniymiz. Yamanchi bu yerda yashagan, nomi Xallaka bo'lgan. Qanaqa inson bo'lgan? Hozir chunki ular davlat tomonidan o'marilgan pullar evaziga kelib turib shu uyni tortib olmoqchi bo'lyapti ekan. Endi u narsadan bizdan xabarimiz bo'lmadi, to'g'risi. Bu yerda turganda masalan qo'ni qo'shnida sanma, urush to'polon, u keldi, ketdi, unaqa narsalarni ko'rmaganmiz biz. Ushbu holatdan so'ng 2-maydagi sudda bir nechta ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Sudyalar tomonidan iltimosnoma qisman qanoatlantirildi. Sud jarayonida Bahrom va Guliyev va uni himoya qilayotgan advokatni sudyalar eshitishdi va sudda notariusdan vakil chaqirishini lozim deb topib, kelasi sudni 16-may kuniga belgiladi. Shunday ekan, effektuzda holatlar rivojini kuzatishda davom eting. Sizlar bilan yaqin vaqt ichida Davron Xolboyev bo'ldi. Ushbu mavzuga yana bir bor qaytamiz. Xayr, salomat bo'ling.